Endi sizlarga Beauty Blend haqida gapirmoqchiman. Bu сахар ni tushiradi, insulinni tushiradi, qarishni oldini oladi, qonni tozalaydi. Xullas, buni judayam foydali tomonlari ko'p. Go'zallik eliksiri deyishadi buni. Qaranglar, ham сахар ga, ham insulinga, yuzdagi har xil tanadagi oq dog'larni ketkazadi. Buni foydasi judayam ko'p. Mana bunaqa ampulalarda bo'ladi. Ichishga ham judayam удобный. NLM bironta narsasini icholmadim emas, hamma narsasini icha oldim. Judayam приятный narsalari и organik mahsulotlar. Beauty Blendni ham boshladim mana. Bunaqa bo'ladi, удобный bo'ladi ichishga. Judayam yaxshi narsa. Buni xususiyatlari judayam ko'p edi. Tabiiy antioksidant bu. Hammasini eslab qola olmadim. Sizlarga yozib qoldiraman. Bu ham olishinglarni maslahat.